keksa urgan kishi alhamdulillah desa, mu'minning mu'mindagi haqqi va dinimiz tavsiyasi bo'yicha nima deb javob qaytarish kerak? Alhamdulillah, dedi bo'lmasa? Alhamdulillah, deb siz aytsangiz. Men nima deyish kerak sizga? Qonun vaqtidimi? Yakkamulloh. Rahmat, o'zingiz uchun savolimiz bor, javob berib ko'rasizmi? Harakat ko'ring, balki to'g'ri javob bilarsiz. Alhamdulillah deyish kerak, to'g'ri. Keyin javobi, nima bo'ladi? Rahmat emas. Bilmadim. Eslolmadim. Eslolmadim. O'zingiz uchun bilib qo'ying, yarham mukofotni qilish kerak. Salomat bo'ling. Alhamdulillah, bilardim, lekin u javobini bilmasdim. Rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling deydi. Sog' bo'ling deymiz. Dinimiz tavsiyasi va mo'minning mo'mindagi haqqi bo'yicha. Bilmadim, bo'lmasa, sog' bo'ling. Mayli. O'zingiz uchun bilib qo'ying, yarham mukofotni qilish kerak. Mayli. Salomat bo'ling. Nima deyish kerak, alhamdulillah. Masalan, men aks urib alhamdulillah desa, siz qanday javob qaytarishingiz kerak? Sog' bo'ling. Dinimiz tavsiyasi bo'yicha esa variantingiz yo'qmi? Mayli, salomat bo'ling. O'zingiz uchun bilib qo'ying, yarham mukofotni qilish kerak. Yarham mukofotni. Salomat bo'ling.